Siz hali ham avtomobil yuvish uchun navbatda turib kutyapsizmi? Uzoq vaqt navbatda turib ham avtomobilingizni toza yuva olmayapsizmi? Uyda avtomobil yuvganda suv bosimi past, chelak bilan suv tashish ancha ovoragarchilik tug'diradi. Bugun e'tiboringizga taqdim etadigan ushbu mahsulot sizning muammolaringizni nihoyatda tez hal qila oladi. Agar sizda yuqori bosimli avtomobil yuvish qurilmasi bo'lsa, siz avtomobil yuvishni yoqtirib qolasiz. Import qilingan 2200 vatli yuqori quvvatli mis motor ishlatilgan. Suv chiqishi tez, suv bosimi kuchli, tozalash sur'ati tez, suv oqimi yiroq masofaga boradi. Chelak, quduq, daryo bo'yi hamda jo'mrakdan keladigan suvni o'ziga tortadi. Avtomobil yuvish, uy va hovlini tozalash, devorni yuvish, suv havzasini tozalash, gilam yuvish, gullarga suv quyish, meva va sabzavotlarni yuvish ishlarini amalga oshirish mumkin. Xavfsizlik darajasi oshirilgan. Xotirjam foydalanasiz. Asl narxi 1 458 000 so'm bo'lgan ushbu yuqori bosimli avtomobil yuvish qurilmasini birinchi qo'ng'iroq qilgan 50 omadli xaridor atigi 729 ming so'm evaziga xarid qilishlari mumkin. Mahsulotimiz: suv chiqarish qismi, 2 metrli suv shlangi, 7 metrli yuqori bosimli suv chiqish shlangi, ko'pik chiqarish nasadkasi kabi turli xil qismlardan iborat. Foydalanish yanada qulay, ko'p xil ehtiyojingizga mos keladi. Yuqori bosimli suv orqali tez sur'atda tozalash, yuvish unumiga erisha olasiz. Avtomobil yuvish shoxobchalarida bir necha marotaba yuvdirish puliga ushbu yuqori bosimli yuvish qurilmasiga ega bo'lishingiz mumkin. Narxi atigi 729 ming so'm. Xohlagan vaqt, xohlagan joyda avtomobilingizni yuva olasiz. Yanada hamyonbop narx. Hoziroq qo'ng'iroq qilib buyurtma bering.